bolalarning sog'lom ovqatlanishini tashkil etish hamda sanitariya va gigiyenik talablarga nechog'lik amal qilinayotganligini tekshirish maqsadida Yakkasaroy tumanidagi 369 sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotiga keldik. Hozir bu yerda biz sanepid qo'mitasining Toshkent shahar vakillari bilan hamkorlikda red loyihamizni o'tkazamiz. Qani ichkariga. Toshkent shahri Yakkasaroy tumanidagi 369 sonli davlat maktabgacha ta'lim muassasasi 1985 yilda qurilgan. Mazkur muassasa 280 nafar tarbiyalanuvchilarga mo'ljallangan. Maktabgacha ta'lim tashkilotimiz to'liq rekonstruksiya faoliyatini 2019 yilda qilib, qayta qurilib rekonstruksiyaga foydalanishga topshirgan va 2019 yildan beri qo'shma tur sifatida faoliyat yuritib kelmoqdamiz. Maktabgacha ta'lim tashkilotimizda quvvatimiz 259 tani tashkil etadi. Hozirgi kunda 224 ta bolaga xizmat ko'rsatib kelmoqdamiz. Sog'lom ovqatlanishni tashkil etish bo'yicha deyarli har oyda tumanimizda tashkil etilgan sanitariya epidemiologik xizmat ko'rsatish tomonidan tez-tez tekshirib turishadi, nazorat qilib turishadi. Tuman maktabgacha ta'lim bo'limi tomonidan ta'lim jarayonlari bu jarayonlarga hamisha nazorat ostida bo'ladi. Shu tariqa sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi qo'mitasi Toshkent shahar boshqarmasi Yakkasaroy tuman bo'limi sanitariya vrachi ishtirokida maktabgacha ta'lim muassasasining faoliyati, sog'lom ovqatlanishning tashkil etilishi, sanitariya va gigiyenik talablariga qay darajada amal qilinayotganligini tekshirishga kirishdik. Ammo tasodifmidi bu yoki boshqa sabab shu vaqtda negadir chiroq o'chib qolganligi ma'lum bo'ldi va salkam 3 soat davom etgan tekshiruv jarayonida ham bog'cha zimiston hukmron bo'ldi. Shu tariqa dastlabki tekshiruvimizni bolalar oshxonasidan boshladik. Qizig'i bolalar yemakxonasida mebel jihozlari va barcha sharoitlar yetarli bo'lsa-da, negadir undan omborxona sifatida foydalanilayotganligiga guvoh bo'ldik. Hozirgi kunda mana ko'rayotgan barcha kravatlaringiz bu yozgi sog'lomlashtirish davri uchun mo'ljallangan, Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan taqdim etilgan. Buni hozir bu yerga qo'yib qo'yganimiz sababi yozgi sog'lomlashtirish davri hali boshlanmadi va aynan shu davrda basseyn atrofiga joylashtirilib, bolalar bilan birgalikda faoliyat uchun ishlatiladigan hisoblanadi. Maktabgacha ta'lim tashkilotimizda aynan shu narsalarni saqlash uchun omborxona mavjud emasligini inobatga olib, estetik holatda shu yoqqa vaqtinchalik qo'yib qo'yganmiz. Rejali tekshiruvimizning keyingi bosqichida oziq-ovqatlarni saqlash omborxonasiga yo'l oldik. Boshqa keraksiz vositalar qatori xamirga ishlov berish uchun mo'ljallangan oshxona jihozlarining sanitar talablarga zid ravishda va ochiq holatda saqlanayotganini hisobga olmasak, oziq-ovqat mahsulotlari belgilangan talablar darajasida saqlanmoqda. Mato bilan yopilish kerak. Ustida mato bilan alohida, masalan, bu konteynerlarni oldida emas, yormalar turgan konteynerlarni oldida emas, alohida mana joy bor pastda. Alohida chiroyli tiyiga tartib bilan oq mato solib, ustidan yop qo'yilishi kerak. Mana bu yerda omborxonada saqlanayotgan oziq-ovqat mahsulotlarini qayd etish daftari. Xo'p, bugungi sini bizga ko'rsatasizmi? Mana nomma-nom yozilgan. Bugun mana. Ha, o'sha oxirgi. Bugun mana 24-inchida non qabul qilib oldim, 30-da yozilgan, mana 30-da chiqib ketadi, qoldiq qolmaydi. Chunki kunlik mahsulotlar bular. Keyin mana sut mahsulotlarimiz, mana bugun 30 litr, 34 litr sut qabul qilib oldim, bu ham qolmaydi, ostatka qolmaydi. Keyin mana smetana mahsulotimiz qabul qilib oldim, mana 27-inchida 2 ta qabul qilib oldim. Sovutgichda turibdi, 2 ta. Sovutgichda turibdi. Sanitariya qoida va me'yor talablari bo'yicha ovqat suzilishidan oldin 10 minut solinadi smetana. Bitta qaynab chiqqandan keyin tarbiyalanuvchilarga tarqatiladi. Xom sifatida berilmaydi. Mana bugun go'sht chiqozib berdim, 15 kg 131 gram. Mana qoldi, mana bugun go'sht qabul qilib oldim. Obshiy nimasi shu. Miqdorimi? Miqdori shu, ha. Yaxshi. Bu yerda hozir demak, non, sut, bo'rk va shu mahsulotlar chiqariladi. Orqasida rahbar tomonidan normativ bo'yicha qo'yib, albatta belgilanadi. Jurnal shunaqa bo'lishi kerak. Zira bormi? Buni ham alohida nimaga solishga to'g'ri keladi, o'zi tartibi bo'yicha. Bu yerda ham tartib. Bu yerda hozir achitqi saqlanish uchun mo'ljallangan idishimizda ham har xil mahsulotlar bu yerda hozir. Sutmi bu? Bu vanilinmi? Krahmallar. Hammasi bitta naqada qutida saqlanyapti.
Mana bugun ertalabki nonushta, kechagi peshinda berilgan, qachonki berilgan. Так, 23:04 tibbiyot xodimi. Bu kechagi obedga peshinga endi olinadi. Peshingi nonini men almashtiraman. Bir nomi bilan kunlik namuna. Peshinda tashalib, yuvib, keyin yangisi olinadi. Bu kunlik sinama nima uchun olinadi? Bu davlat maktabgacha ta'lim tashkilot oshxona xodimlarini himoya qilish maqsadida, ya'ni tarbiyalanuvchida ovqatdan zaharlanish holati qayd etilsa, sizga shoshilinch xabarnoma kelsa, bola kelib tushdi degan paytda bizga kelib, mana shu sinamalarni bakteriologik laboratoriyaga tahlil uchun olinadi. Bog'chadan ovqatdan zaharlandimi yoki uyda bola yeb mazasi bo'lmadimi degan. Bu demak kakao mahsulotidan olingan, to'g'rimi? Qana qil masalan, men buni mahsulotni sifatga yaroqli deyish mumkin. Bu yerda hozir mas'ul kim? Buni usti salafani bu archilgandan keyin holati yaxshilanadi. Bu 30 kungacha saqlash mumkin. Mana shu haftani dushanba kuni kelgan. Bu kapchonni pishloq. Mo'g'ormiz, qurigan. Oshxonaga mas'ul. Bu yerda mana har bitta anaqamizga yozib qo'yilgan o'zi mana. Hammasi o'z joyida turibdi. Shu markirovkaga qarab ishlatiladi. Demak, sanitariya qoida va me'yor talablari bo'yicha to'xta hozir ishlayotgan oshxonada suyuq suvdan foydalanish kerak. Bu yerda mana qattiq suv qo'yilgan. Bu shaxsiy hisoblaniladi, ya'ni individual. Bitta odamga bitta suv. Bu yerda 4 ta xodim ishlagani uchun suyuq sovun qo'yilishi kerak edi. Mana bu yerda hozirda suyuq sovun foydalanilmagan. Kecha bordim. Так, mahsulotlarni bu yerdan qabul qilib olishadi. Mana keyin mana xom go'sht yuvilgandan keyin mana bu yerda ishlov beriladi. Mana xom go'shtni gigiyenik belgi bilan belgilangan. Bu yerda krechka mahsulotimiz turibdi. Da. Mana xom go'sht uchun taxtakach. Mana pichog'i. Da hozir menimcha da oshxona xodimi qo'ydilar shekilli. Mana duralumin bilan qoplangan. Sanitariya qoida va me'yor talablari bo'yicha bu yerda bemalol zararsizlantiruvchi eritmalar rejimiga rioya qilinsa ruxsat beriladi. Mana bu yerimiz xom sabzavotlar uchun mana hozirgi kunda taomnoma bo'yicha salat mahsuloti tayyorlanmoqda. Так, mana taxtakach, pichoqlari, mana salat uchun hammasi alohida alohida. Ham sabzavotlarga ishlov beriladi, demak, yaroqlilik holati joyida maxsus nimalar bilan yozib qo'yilibdi. Siz bu yoqqa o'tib oldingizmi? Bu yoqqa yozib qo'yilibdi. Bu yerda nima zax bo'lganmi? Tuzatilgan? Alohida, yarang yozib. Yaxshi. Sabzavotlar uchun mana qizil o'g'laga pishirilib, taomnoma bo'yicha borsh mahsuloti tayyorlanmoqda. Qizil o'g'laga mana chorkadan chiqarilib, keyin solinadi. Pechlarni ham ko'rib berasizmi, opa? Mana bular mana pechlarida kotlet tayyorlanmoqda. To chiroq 1 soatlardan keyin yonadigan bo'lsa, bu yoqda pech ichida turishi anaqa emasmi? Demak, o'zi sanitariya qoida va me'yor talablari bo'yicha kotlet mahsulotlari o'simlik yog'ida ikki tomonlama qizartirilib, termik ishlov uchun 20 minutga duxovkaga qo'yilishi talab etiladi. Hozir sun'iy yoritilganlik bu yerda yo'qligi sababli mana elektroplitalarda bu kotletlar qovurilmagan, vaqtincha qo'yildi. Qo'yildi. Endi chiroq yoqishini demak kutilyapti hozir. Ungacha hozir bu xom bo'lganligi uchun mana shunaqa pech ichida turishi, kim biladi endi qachon yonadi u chiroq. Hozir 10-15 minut ichida chiroq kelmasa, sun'iy yoritilganlik kelmasa bular olishadi. Chiroq kelmaganiga 1 soat bo'ldi. Hozir qo'y, hozir tayyorlashyapti. Idish tovo yuvayotganda nimadan foydalanasiz? Mana o'zimiz vastovozimiz bor, pishvoy soda i kir sovunni chorkadan chiqazilgani. Bu hamma narsa yog'i ham ketkazadi, dog'ni ham ketkazadi. Sizga qulaymi undan foydalanish? Qulay. Ba'zida suvga o'tib qo'yamiz alohida, ba'zida o'zida qap qirg'ich ishlatamiz. Bu tashkilotlarda gubkalardan foydalanish taqiqlangan. Gubkalardan bizga foydalanishga qat'iy man etiladi. I gel ham bizga e'tiroz bildiramiz, chunki geldan foydalanganda chala chayilsa, bu rak kletkalarini ko'payishiga olib keladi bolalar organizmida. Eng yaxshisi mana shu sovunni qirg'ichdan chiqarib, soda bilan aralashtirib yuvish. Xo'p, bugun ikkinchi tushlikka kartoshka somsa qilinish kerak. Borsh. Так, mol go'shtidan kotlet. Garnir uchun
qaynatilgan grechka, sabzi va olmali salat. Vuroboli kisel, bug'doy non. Peshinga. Yaxshi. Ovqat tarqatilishidan oldin tarbiyachi maxsus xalat bilan kiyib, mana tamg'alangan ovqat tarqatish uchun kalpachoklar kiyib, demak, qancha bitta bolaga norma me'yorini bilgan holda ovqat suziladi. Da. Mana hozir suzish jarayonini olib boraman. Albatta, aralashtirib o'ramiz. Ovqat hammaga bir xil tegish uchun quyuqqa, suyuq. Mana bitta masalani. Dilfuz opa, o'zi masalan bitta chunki cho'michni o'lchab olganman, 150 gram chiqqan. Shuning uchun bir cho'mich qo'yaman har bir bolaga. Go'sht solinadi. Go'shtdan bizda nima e'tiroz vobshe yo'q. Juda ko'p solishadi go'shtni. Guruhlarda tarbiyalanuvchilar mana o'ynashidan oldin bu gilamchalarda hammasini nam tozalash ishlari o'tkaziladi. Ya'ni shotkalar bilan tozalaniladi yoki pilosos bilan foydalanadi. Bular gilamlarni tigi bilan artiladi. Bular o'ynaganda chang ko'tarilmaydi. I o'yinchoqlar har o'ynalgandan so'ng tarbiyachi tomonidan oqar suvda kir sovun bilan yuvib yana joyiga qo'yiladi. Bolalar o'yna bo'lgandan keyin albatta qo'llarini yuvib, keyin stolga obed qilishni o'tkaziladi. Shunaqa hamma tashkilotda amal qilinishi kerak. Da. Bu biz sanitariya qoida va me'yor talablari bo'yicha mana o'yinchoqlarni og'ziga olishadi, ba'zi bir bolalar o'ynashadi. O'shaning uchun albatta o'yinchoqlar har kuni yuviladi. Bolajonlar o'quv mashg'ulotlari uchun mo'ljallangan xonalar barcha kerakli jihozlar va o'quv qo'llanmalari bilan ta'minlangan. Yuvinish xonasida ham sanitar va gigiyenik talablarga belgilangan me'yorlar darajasida amal qilinmoqda. Bolalar idish-tovoqlarni zararsizlantirish va ularni sanitar holatda saqlash talablari ham o'z me'yorida. Biroq kiyim-javonlarini saqlashda biroz yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar yuzasidan esa shunday tushuntirish berildi. Har bittada mana tarbiyalanuvchi kelgandan keyin pijamkalarini maxsus qopchalarda saqlanishi talab etiladi. Sizlar muntazam ravishda ota-onalar bilan suhbatlar, tushuntirishlarini o'tkazishingiz kerak. Demak, ota-onalar tarafidan mana shu maxsus qopchalar bilan ta'minlanishi, uyda o'zi tomonidan tayyorlangan ba'zi bir ota-onalar bolam yemayapti deb to'g'ri konteynerlarga zavtrakka mahsulotlar solib berishadi. Bular bo'tdi tursa buzilish holatlariga keltirib chiqib, bolalarda kasallikni keltirib chiqaradi. O'sha mumkin emasligini sizlar muntazam ravishda ota-onalari bilan ishlar olib borishingiz kerak. Mana har xil mana qa kerak emas narsalar, kerak emas kiyimlar ota-onalarga qaytarib uyiga berib yuborilishi lozim. Sizlar bu yerda albatta har doim tozalashlarni o'tkazib muntazam ravishda nazoratda olib borilishi talab etiladi. Xo'p, bizda o'zi ota-onalar bilan ish o'tam o'tkazilib turadi. Nu, endi ota-onalar ba'zida esdan chiqib qoladi, ba'zida buvisinikiga ketib qoladi, u qopchasi masalan ayasinikida qolib ketgan bo'ladi. Mehmonga borib turishlari ham bor. Ana shu sababdan ba'zida qolib ketadi. Ko'pincha desa ham bo'ladi. Bu farzandini bevosita salomatligi uchun zarur. Aynan kichkina ko'rinishi mumkin qopcha, to'g'rimi? Lekin bolani kiyimlari sanitar holatda saqlanishi uchun mo'ljallangan ekan, o'z tartibi bo'yicha saqlanish kerak, to'g'rimi? Bola qo'yiladigan joyga tushib ketishi mumkin. Aha. Har xil infeksiyalar yopishi mumkin. Yo, ota-onalar tomonidan e'tiroz bo'ladi, bolam bog'chaga kelib kasal bo'ldi. Vaholanki, bular o'z tomonidan qo'yilayotgan kamchilik. Bular bu narsaga ahamiyat berishmaydi. Keyingi bosqichda bolalar yotoqxonasini ko'zdan kechirdik. Har bir guruh yotoqxonasi mebellar va boshqa kerakli jihozlar bilan yetarlicha ta'minlangan. Biron bir jihozlarda yaroqsizlik holati uchramaydi. Choyshablar ham tozalik jihatidan sanitar talabga javob beradi. Ammo bir nechta choyshablarni ko'tarib qaraganimizda tapni xira qiluvchi manzaralarga duch keldik. Demak, tayyorlov guruhida ro'yxat bo'yicha 11 ta bola belgilangan. Bugungi kunga qadar 11 ta bola hammaligi kelishgan. 11 ta bola uchun mo'ljallangan alohida kravatlar bilan ta'minlangan. Undan tashqari mana o'rin choyshablari mavjud. Har bitta o'rin choyshablari va kravatlar mana gigiyenik belgilar bilan belgilangan. Masalan, 11-chi kravat, mana 11-chi kravat anaqa yostiq, matras mana. Har bitta bola uchun belgilangan mana ro'yxatimiz. Har bitta bola o'zini kravatini biladi. Seni mamta nega bunaqa? Sanitar talabga javob bermaydi-yu matras. Oxirgi marta qachon yuvilgan? Yo'q, bu yuvish tozalash ishlari tez-tez amalga oshiriladi, lekin endi
Yo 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 ayrim tarbiyalanuvchilarimizda aynan shu peshob ushlash bilan muammo bo'lganligi sababli shunaqa holat yuzaga kelgan bo'lishi mumkin. Lekin baribir test almashtirib turishga to'g'ri keladi. Bu hozir anchadan beri bunaqa ahvolda yotganga o'xshaydi, qarang. Yo yo almashtiramiz, tozalab turamiz har doim. Sanitar holatga javob beradimi? Tegi? Shu javob beradimi? Yo, tegini bilmayman, bunaqa bo'lishi mumkin emas, chunki biz quritamiz. Biz bu matrasni biz yuvmaymiz-ku. Yuvmasdan turib quritamiz, matras yuvilmaydi, matras quritiladi. Uni ustiga yotavermaydi bunda, mana ustida prosting bor-ku axir. Prosting bor-ku. Shunaqa prosting yopish mumkinmi? Shunaqa ahvoldagi. Bu ahvolda mana nammas-ku ahvoli. Yo, nammas, lekin siz buni kirligini qarang, odam yotishga matras yuvilmaydi-ku, buni ximchistkaga beriladi. Mana shu yozda beriladi. Mana yoz kelyapti endi hozir bahor. Qanaqa qilib kutamiz? Tez anaqa qilinmaydi, to'g'rimi? Bilmadim, mana buni ahvolini men normal deb o'ylayman. Boshda kelganda bolalarimiz pampersda kelishadi, lekin ota-ona iltimos qiladi, iltimos pampersdan chiqazib bering, hojatxonaga o'rgatib bering. Endi tarbiyachi yordamchi hamkorlikda birga sekin-sekin chiqarishadi. Uje butun umr pampersda yurmaydi-ku bola. Iltimos asosida biz pampersdan ham chiqarib o'rgatib beramiz hojat. Hozir 4 ta yotoq o'sha mebellarini 4 talasida ham shu dog' bilan bog'liq muammo. Hammasi shunaqa ahvol bo'lmaydi, to'g'rimi? Berilgan izohdan shunday tushundikki, muammo yotoqdagi matraslarning sanitar gigiyenik talablari darajasida saqlanmayotganida emas, go'yoki bolalarning peshob tuta olmasliklari bilan bog'liq muammodadek. Agar matraslarni ozoda saqlash muammo tug'dirayotgan ekan, nega unda tagliklardan foydalanilmaydi? Bolalar to'shagida solingan tagliklar esa foydalanishga mutlaqo yaroqsiz. Matraslarning sanitar gigiyenik holati anchadan buyon tekshirilmagani shundoqqina ko'rinib turibdi. Zotan buni bir yilda bir marotaba yozda yangilanishi borasidagi izohi bilan bog'cha tarbiyachisi ham tasdiqladi. Ota-onalarning ham bolalar yotog'idagi gigiyenik holatlardan boxabar bo'lib turishlari taqozo etiladi. Lekin, demak, har bitta o'rincha osha zapravlyats qilishdan oldin qoqilish kerak. Mana qoqilmagan. Da, mana. Qo'qilish kerak. Demak, bu bola peshob tuta olmasligi uchun mana salofanni hisob qo'yilgan. Lekin mana matraslar toza. Hech qanaqa dog'lari yo'q. Demak, ilojini qilsa bo'lar ekan-a? Bo'ladi, albatta. Bu hamma narsa, demak, o'zi ishiga mas'uliyat bilan qarashlik bilan belgilanadi. Belgilanadi. Lekin bu mana buni ham almashtirib qo'yish kerak ekan-a? Da. Maxsus. Bularda qo'shimcha matraslar bor. Uni olib tashlab yangi matras solish imkoniyati bor. Yetarli darajada, ya'ni o'rin choyshablar ikki smena almashtirishga yetarli darajada ta'minlangan. Faqat qilish kerak. Talab darajasi ishga olib borilishi kerak. Demak, tushuntirish beriladi bo'yicha. Albatta, albatta tavsiyalar beriladi. U matraslar hammasi almashtiriladi. Bu idish-tovoq yuvish xonasi. Bolalar ovqatlangandan so'ng tarbiyachi yordamchisi tomonidan mana spetsial maxsus xalatlari bor. Xalatlarni kiygan holda obligatsiyana idish-tovoqlarni sanitariya gigiyena qoidalariga rioya qilingan holda ketma-ketlikda yuvilib, idish quritish sushilkalarida quritilib, keyin shkafchiklarga qo'yiladi. Suv bilan ta'minlangan. Kelamiz. Kelamiz ekan. Nima bor ekan? Maxsus. Kir sovun maydalangan. Soda ekan. Yaxshi. Yo'q, hozir yaxshi. Ustlar yopib qo'yilibdi. Sanitar talabga javob beradi. Yo'q, maxsus aralashma o'sha xlor bilan. Dishlovni yuvgandan keyin tubetish, ya'ni lattasi zararsizlantirilib, ustida quritish uchun qo'yib qo'yilgan. Stollar uchun, idish-tovoqlar uchun alohida. Mana bu tarbiyachi yordamchilari uchun idish-tovoq yuvish uchun ovqat olib kelayotganda kiyiladigan xalatlar. Demak, guruhlardan sanitariya qoida va me'yor talablari bo'yicha o'rin choyshablari 10 kunda bir marta yoki o'sha kir bo'lish vaziyatiga qarab turib, bir haftada 3 kunda bir marta almashtirilishi lozim. Demak, praktikada bular qabul qilinishadi, yuvib, quritib, dazmollab tarqatiladi. Ketma-ketlik rioya albatta qilinishi kerak. Agarda guruhda kasallik chiqqan holda unda albatta zararsizlantiriladi o'rin choyshablari, undan keyin yuvilib, imni shu gruppa boshqa kuni, juma kuniga yoki bular tomonidan qaysi kuni belgilangan bo'lsa, karantinli gruppa o'rin choyshablari o'sha kuni yuviladi. Boshqa toza guruhlar choyshabiga aralashtirilishi kerak emas. Zararsizlantiruvchi eritmaga bo'ktirilib, keyin yuviladi.
Shuning uchun bu yerda mana ikkita kir mashina, bu toza guruhlar uchun, kasallik chiqmagan guruhlar uchun, bular karantin uchun. Mana bular aralashtirilmaydi, kasallik chiqqan guruhga alohida yuviladi. Cheslosiga qarab, mana chesloga qarab qabul qilaman. 2-aprel bugun 24-da. To'g'rimi? Masalan, 24-da. İkinci grup, üçüncü konu, üçüncü sana da yuvarlayan, doğru mu? Bana ikinci grup, bana ikinci çeslada, birinci grup kabul kılaman, bana üçüncü çeslada, üçüncü grup. Demek, kır yuvuş için, bana şu cadval asosda kabul kılıp. Jadval asosida qabul qilib yuboraman. Defektolog ishlari tarbiyachini hamkorlikdagi ota-onalar bilan hamkorlikdagi ish natijasida tarbiyalanuvchilarimizni sog'lomlashtirish ham ko'rinadi. Biz maxsus komissiyaga jo'natganimizdan keyin ular tarbiyalanuvchilarimizga sog'lomlashdi deyilgandan keyin ular inklyuziv guruhlarga yoki boshqa o'zlarining xohishlari bo'yicha umumta'lim maktabgacha ta'lim tashkilotlariga yo'naltirishlari mumkin. Bu yilgi 2023-2024 ta'lim yili bo'yicha 4 nafar tarbiyalanuvchilar maxsus diagnozdan sog'lomlashib, umumta'lim maktabgacha ta'lim yo'nalishlariga yo'naltirilgan. Futbol maydonchasi tarbiyalanuvchilar uchun mo'ljallangan, mana sun'iy o'tlar bilan qoplangan, bolalar uchun qulaylik, yiqilganda oyog'i shikastlanmasligi uchun hamma qulayliklar yaratilgan. Mana bu yerda yoz mavsumida tarbiyalanuvchilar uchun cho'milish havzasi. Demak, mana kafel bilan qoplangan, filtr mavjud, lekin sanitariya qoida va me'yor talablari bo'yicha tarbiyalanuvchi havzaga tushishdan oldin oyog'ini yuvish kerak. Oyoq yuvish uchun moslama o'rnatilmagan. Nega unaqa? Demak, bular qurilish jarayonida proyekt chizilgan bo'ladi, quruvchilar aytadiki, proyektimda ko'rsatilmagan. A proyekt institut bizga bilan kelib kelishish kerak. Sanitariya epidemiologiya osoyishtalik va jamoat salomatligi qo'mitasi bilan proyektni kelishish kerak. Bu qayerda o'sha kelishadigan mutaxassislar? Qayerda o'tirib, masalan, faoliyat yuritadi? Loyihalash instituti. Bular loyihani, loyiha chizishdan chizib bo'lgandan keyin bizga olib kelish kerak loyihasini. Sizlar bilan demak o'sha loyihani kelishish. Bizga ko'rsatamiz sanpin talablari bo'yicha bu yerda oyoq yuvish moslamasi bo'lsin. Demak 50-60 santimetr balandlikda bo'lsin deb biz o'zimizni talablarimizni qo'yamiz. Quruvchilar proyekti yo'q, biz qilmaymiz. O'sha bo'yicha bizda juda ham ko'p kelishmovchiliklar kelib chiqadi. Nega unaqa rahbariyatiga xat bilan chiqib bo'lmaydimi? Biz xat bilan ham chiqqanmiz proyektni institutga. Lekin shu narsani biz hech yo'lga qo'yishda qiynalvoq. Biz proyektni institut tayyor qilib berib yuboryapti. Demak, bu hovuzimiz aynan shu loyihalash institutini xatosi bilan hozir mana shu holatda sanitar talabga javob bermay turibdi. Mana bola oyog'ini yuvmasdan havzaga tushgandan keyin suv tez ifloslanadi. Nimqorong'i bo'lsa-da bolalar xonasidagi devorlarning ta'mirga muhtoj qismlariga ko'zimiz tushdi. Keyin bilsak, bog'chaning tom qismi ta'mir talabligi bois chakka o'tib, binoning ichki va tashqi devorlariga sezilarli ta'sir ko'rsatgan ekan. Bog'cha oxirgi marotaba 2019-yilda ta'mirlanib, foydalanishga topshirilgan. Ish qilib shu kichik muammo ham tashabbusli byudjet loyihasiga tirkalmagan bo'lsin-da deb tursak, ayni shu mazmundagi izohni eshitdik. Biz maktabgacha ta'lim bo'limiga xat bilan chiqamiz. Yakkasaroy tumani va Yakkasaroy tumani hokimligiga tuman tomonidan iltimosnoma qilingan. Open budjetga tom qismimizni qo'yganmiz. Xudo xohlasa tasdiqdan o'tsa, remont ishlarini boshlash niyatidamiz. Ma'lumot uchun 2019-yilda muassasani kapital ta'mirlash va jihozlash ishlari homiylik mablag'lari hisobidan amalga oshirilgan. O'shanda Maktabgacha ta'lim vazirligi Maktabgacha ta'lim muassasasi otalik shaklidagi xayriya faoliyati davlat xususiy sherikchiligi tarzidagi birinchi loyiha ekanligi bu esa kelgusida homiylar tomonidan muassasaga beg'araz yordam ko'rsatilishini nazarda tutishi ma'lum qilingan edi. Otalik shaklidagi xayriya faoliyat tarzida davlat xususiy sherikchilikni joriy etish O'zbekiston prezidentining tegishli qaroriga muvofiq amalga oshirilib, mazkur shakldagi ilk hamkorlik 369-sonli maktabgacha ta'lim muassasasidan boshlangan. Davlat xususiy sherikchilik bu xususiy investitsiyalarni jalb qilish, resurslarni birlashtirish va xavf-xatarlarni taqsimlash maqsadida davlat sherigi va xususiy sherikning aniq muddatga yuridik rasmiylashtirilgan maktabgacha ta'lim sohasidagi o'zaro samarali hamkorligi hisoblanadi. Maktabgacha ta'lim tashkilotida mana sizlar bilan hamkorlikda o'rganish ishlari o'tkazildi. Kamchiliklar albatta qayd etildi. Bu kamchiliklar yuzasidan rahbarga nomiga tavsiyanoma beriladi. Tavsiyanomalarimiz muddati bilan ko'rsatilgan holda yana qayta o'rganish ishlari olib boriladi. Bu kamchiliklar bartaraf etilganligi bo'yicha. Bu
tashkilot xodimlari bilan, tibbiyot xodimlari bilan yana suhbatlar o'tkazamiz. Sanitariya gigiyenik o'quv kurslarida, masalan, bu kamchiliklarga yana qattiqroq urg'u bergan holatda seminar ishlarini o'tkazamiz. 3 kun, 5 kun, 10 kun muddatlar bilan belgilangan holatda qayta chiqamiz. Agar yana bu kamchiliklar takrorlansa yoki bu kamchiliklar yana qayd etilgan holatda rahbarga nisbatan chora ko'ramiz. Har yili minglab maktablar ta'mirlanadi va o'quv yili oldidan qanchasi zamonaviy jihozlanadi. Qolaversa bir qancha tuman hokimliklarining o'ziga qarashli tumandagi bog'chalarni mablag' ajratib homiy topilishida bosh-qosh bo'layotganligiga guvoh bo'lmoqdamiz. Biroq oxirgi ta'mirdan so'ng oradan shuncha vaqt o'tib ham na homiy masalasi va na bog'chaning ta'mir masalasi hal etilgan. Shu tariqa davlat xususiy sherikchiligi tarzidagi birinchi loyiha obyekti bugun tashabbusli byudjet loyihasidan panoh kutayotgani ajablanarli. Muammoning bu shaklda bartaraf etilishining samarasi esa xalq tili bilan aytganda 50 ga 50. Samara bermasa bog'cha bu yil ham ta'mirdan qoladi.